Hayotimizdagi eng jirkanch o'yin insonlarning tuyg'ulari bilan o'ynashdir. Hayotda ba'zan ahmoqlik qilib, ko'p xatolar qilib qo'yamiz va natijada qadrli insonlarimizni yo'qotamiz. Boshqalarga yoqishga harakat qilamiz va o'z yaqinlarimizdan yiroqlashib qolamiz. Arzimagan insonlarni ko'klarga ko'taramiz. Bizni qadrlagan insonlarni xafa qilamiz va yana ularni uzr so'rashlarini kutib yashaymiz. Kech bo'lmasdan vaqtida ularga yaxshi ko'rishingizni aytib turing, chunki hayot odil hakam. Garchi gapira olmasa-da, juda ham yaxshi tushuntiradi. Mohir muallim. Tasavvur qiling, hayot bir bog'dir. Bog'ingizga xohlasangiz gul ekasiz, xohlasangiz tikonzorga aylantirasiz. Buyuk zot tanlovni